Naqsha MMA kanalining bugungi menyusida Conor McGregorni murabbiyni hibsga olishgani, UFCni bo'lajak yulduzi Shon O'Malley orzusi amalga oshdi va Conor McGregor bilan birinchi bor uchrashdi. Boks afsonasi Manny Pacquiao faoliyatini yakunladi va prezidentlikka nomzodni qo'ydi. Salom do'stlar, aynan shu tezkor xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kuni sifatli video uchun bitta dahshat like bosing. Men bo'lsa boshladim. Hammaga katta rahmat. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Boks afsonasi Manny Pacquiao boksdan ketishni e'lon qildi. Uning yoshi hozirda 42 yoshda. U shunday gaplarni aytib o'tdi. Men boksni tugatdim. Qaror qabul qilindi. Men boksdan chidam beraman. Menga bu ish yoqqani uchun men har doim boksirovich qilaman, ammo meni oilam yetadi deyishardi. Hozir men boshqa boksyorlarga yordam bermoqchiman va ularni chempion qilmoqchiman. Deb aytib o'tdi Pacquiao. U sportdan 8-ta divizion chempioni bo'lib ketmoqda. Albatta, unga omad tilaymiz do'stlar. Bundan tashqari, u Filippin prezidentligiga nomzodni qo'yilgani haqida gaplar tarqalmoqda. Shunga agar keyinchalik uni siyosatda ko'rsak ham ajab emas. Albatta, do'stlar, Pacquiao pensiyaga ketishga munosib deb o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing. Bundan tashqari, Manny Pacquiao bilan qaysi jang va qaysi lahzalar sizga ko'proq esingizda qolgan? Aynan shu haqida ham fikringizni pastda yozib qoldiringlar. Conorning yaqin do'sti va murabbiyi Dillon Dennis bugun klublardan birida hibsga olindi. O'zining do'stlari bilan bardagi odamlar bilan urushib ketgani aytilmoqda. Nima sababdan politsiyachilar uni qo'liga kishan taqqani hali ma'lum emas. U ularga qarshilik ko'rsatmoqda. Mana bu videoda ko'rishimiz mumkin, ammo keyinchalik bu narsa hammasi ma'lum bo'ladi. U Twitter'iga sizlarga mendek odamlar kerak deb yozib qoldirdi va hammaga murojaat qildi. Esilda bo'lsa, Conor McGregor Dustinga oxirgi mag'lubiyatdan keyin shu gaplarni aytgandi. Dennisda bunday narsalar bo'lishi birinchi emas. 2019-yilda ham Nyu-Yorkda ishkal bo'lgandi va uni kali internetda tarqagandi. Denisga oxirgi marta 2020-yilda jang e'lon qilingandi, ammo travma bo'lgani uchun u bu jangni inkor qilgandi. Yaqinda bo'lsa Dillon Dennis Jake Paulni boksga jangga chaqirgandi, ammo hali ham javob yo'q va uning janglari hali ham ma'lum emas. Albatta do'stlar, bu haqda nima deb o'ylaysiz? Dillon Dennis nima sababdan hibsga olingan va bu narsa jiddiy bo'lishi mumkinmi? Aynan shu xabarga ham fikringizni o'qiyman do'stlar. Bu paytda UFC'ni bo'lajak yulduzi Shon O'Malley Conor McGregor bilan uchrashdi, ya'ni NFL matchida va ular gaplashishdi. O'Malley har doim Conor muxlisligini kutmagan va u bilan hali uchrashmaganligini aytardi. Bundan tashqari, u Conordan ko'p narsa o'rganmoqchi ekanligi haqida gapirgandi. Va endilikda bugun O'Malley orzusi amalga oshdi. O'zining Instagramiga Conor bilan gaplashayotgan videosini qo'ydi. Videoda ovozni olib tashlangan, chunki ular nima haqida gaplashgani hozircha noma'lum. Shuning uchun Conor McGregor yoki Shon O'Malley intervyu bersa, ular nima haqida gaplashganini bilib olamiz, ya'ni ular o'zlari ma'lumcha gapirib berishadi. Albatta, do'stlar, Shon O'Malley ham Conor kabi katta yulduz bo'lishiga ishonasizmi? Bundan tashqari, ular nima haqida gaplashdi deb o'ylaysiz? Do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlar shular edi. Yoqqan bo'lsa bitta dahshat like bosinglar, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Albatta 8-9 minutli videolar bo'lsa chiqaraman. Hammanglarga katta rahmat.